Doktor Ali kompaniyasidan aziz xalqimiz uchun Ramazon aksiyasi. Sustavniy Doktor kompleks mahsulotini 2 dona xarid qilish orqali siz quyidagi sovg'alarga ega bo'lasiz. Bular salomatlik to'plami, Doktor Ali shifobaxsh choylari, Alibobo eliksiri va qiymati 500 ming so'mlik Doktor Ali klinikasidan vaucherga ega bo'lasiz. Bunday manfaatli va foydali aksiyadan unumli foydalaning. Buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling. Men Xonmirzayeva Sharafxon, Farg'ona viloyat Bog'dod tumani Olchin qishlog'idan keldim. Menda bosh og'riqlar, qizishlar, bel og'riq, tuzlar bor edi. Shu yurib ketyaptirib ham shunday o'rnimda qolaverardimda, ikki kishi yonimga kirib nima qilib ketilaverardi. Shuni shikoyat qilib, Akbaraliga keluvdim. Kapat. Baqa qaramang. Faqat kameraga qarab boshqatdan. Chunki hozir hech kim yo'qda. Kameraga qarab. Boshidan olasan, bemalol bemorlaringizga gapirib beryapsiz. Xo'p, tushunarli. Boshla. Katta. Boshlab boshlab. O'zi tanishtirdi. Farg'ona viloyat Bog'dod tumanidan Olchin qishlog'idan keldim. Otim Sharafxon. Men bosh og'ri, bel og'ri, oyoq og'riqlar bilan kelgan edim. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Yaxshiman. Nihoyatda foydasi yaxshi ekan. Odamlarga aytaman, bu tabiiy ichish kerak ekan. Sog'liqlarni tiklash uchun ichish kerak. Endi doktorga ham ko'rinyapmiz. Jicha-jicha nima bo'lyapti, baribir buni foydasi yaxshi ekan. Nihoyatda mehri giyo degancha bor ekan. Mana doktorlar kelsa, haqiqatdan qo'llari ko'ksida nihoyatda yaxshi kutishib oladi. Kasal bo'lgan odam ham qaytim kasalligini ham unutib qo'yasiz-da. Kelib ish qilib shu yerdan shifo topib ketyapmiz. Rahmat hammalaringga, tan jonlaring sog' bo'lsin. Ilohim shunaqangi shifokorlar ko'payaversin, dastlaringga baraka bersin. Mehri giyo haqiqatdan zo'r ekan. Foydasini men bildim. Hammaga tavsiya qilaman.